Ko'p qavatli uyda turamiz. Yaqinda domimizga Hafiz ismli beva ayol ko'chib keldi. U bilan tezda apoq-chapoq bo'lib ketdik. Bir kuni o'zi haqida so'zlab berar ekan, erim bilan 10 yil yashab farzand ko'rmadik va ajrashdik. Uylanib bolali chaqali bo'ldi. Men esa yolg'iz qoldim. Kattalarning gapiga kirib, o'shanda farzand asrab olmaganimga afsus qilaman. Mana, endi yolg'izman. Ota-onam o'tib ketishgan. Opa-singillarim ham yo'q. Keling, opa-singil bo'laylik dedi. Mendan 5-6 yosh katta, mushtipargina ayol ekan. Odam taftini odam oladi degandek, u bilan juda yaqin bo'lib ketdik. Qizlarim uy ishlariga qarashar, men har kuni holidan xabar olardim. Shirin ovqat pishirsam, mehmonga chaqirardim. Hafiza opa negadir ko'z o'ngimizda ozib-tozib borardi. Keyin bilsam, onkologik xastalikka duchor bo'lgan ekan. Men tuhmatim uchun qarg'ishga qoldim. Kechirmaslik yomon dard ekan deb yig'ladi. Nega unday deyapsiz? Nima bo'ldi degan savollarim javobsiz qoldi. Bir kuni ishdan qaytsam, uyi qulflangan. Qo'shnilar tez yordam kelib, uni shifoxonaga olib ketganini aytishdi. Tezda taom tayyorlab ko'rgani bordim. Axir meni singlim degan. Yo'limga ko'z tikib yotgandir. Borsam Hafiza opa bir o'zi 2 kishilik palatada shiftga termolib yotgan ekan. Meni ko'rgach biroz chiroyi ochildi. So'ng issiq ovqatni yeb olib, dilini g'ashlab yotgan dardlarini to'kib soldi. Men tinchgina yashayotgan devor darmiyon qo'shnim Irodaga tuhmat qilganman. Uni befafolikda ayblab, odamlar orasida gap so'z tarqatdim. Eri jasur katta idoraga rahbar edi. U xizmat safarga ketganida xotini Sobir do'konchi bilan don olishib yuradi. Tunda devor oshib kirganini o'zim ko'rdim dedim. Hamma menga ishondi. Bu gaplar erining qulog'iga yetib, katta janjallar bo'ldi. Oxiri turmushlari buzilib ketdi. 3 nafar bolasi tirik yetim bo'lishdi. Men uning baxtli hayotiga hasad qilardim. Chunki menda yo'q hamma narsa unda bor edi. Risoladagidek er, farzandlar, dang'illama hovli, mashina, tilla taqinchoqlar, shoda marvaratlar, pul boylik, mening esa oilam buzilib, vaqtincha ijara uyda turgan vaqtlarim, devor osha bu ayolning eri, bolalari bilan hazillashib kulgan tovushlari eshitilar, juda g'ashimni keltirardi. Mening bir og'iz gapim bilan ularning turmushi buzilib ketdi. Keyin devor osha go'daklarning dada deb yig'lashlari eshitila boshladi. Yuragim dosh bera olmay u yerdan ko'chib ketdim. Otasiz qolgan farzandlar, boquvchisidan ajralgan ayolning ko'z yoshlari tutdi meni. Afsuslar ich etimni kemirdi. Keyin shu dardga yo'liqdim. Hafiza opaning gaplarini tinglab o'tirib, unga nima deb dalda berishni ham bilmay qoldim. Keyin o'sha ayolni topib iqror bo'ling. Kechirim so'rang. Allohim kechirimli, bandalariga ham shunday bo'lishni buyurgan. Agar istasangiz, bu yerdan chiqqaningizda o'sha qo'shningizning uyiga olib boraman. U sizni kechirsa, albatta tuzalib ketasiz dedim. Opa rozi bo'ldi. Bir oycha davolanib chiqqach, u menga shifoxonada aytgan gapini eslatdi. U aytgan manzilga taksida yetib bordik. Opa yashagan eski hovli qarovsiz, nurab ketgan. Irodaning hovlisi oldidagi kichik gulzorda esa atirgullar barq urib ochilib yotardi. Tok ostida so'ri, ishkomda g'arq pishgan uzumlar tovlanardi. Darvozani Irodaning o'zi ochdi. Hafiza opa hadiksirab boqdi. Iroda uni tanidi, ammo muloyim jilmayib ichkariga taklif qildi. Choy olib kelib oldimizga cho'kdi. Hafiza opa unga bor gapni aytib berdi. Chin dildan yig'lab kechirim so'radi. Iroda uni o'sha paytdayoq kechirganini aytdi. Chunki bu gaplar yolg'onligini bilgan eri bir yildan so'ng oilasiga qaytgan. Hozir farzandlari bilan juda baxtli yashasharkan. Boyagina eri bolalarni olib bozorga ketibdi. Qo'shnim bu gaplarni eshitib yuzidagi parishonlik yorishdi. Ichidan ezib turgan nadomat iskanjasi qo'yib yuborgandek bo'ldi. Biz xayrlashib chiqib ketayotganda hovliga oppoq Malibu kelib to'xtadi. Undan Irodaning eri va 2 nafar farzandi tushdi. Biz bilan salomlashib, qo'lidagi paketlarni ko'tarib uyga kirib ketishdi. Shu voqeadan keyin qo'shnimning sog'lig'i yaxshi tomonga o'zgara boshladi. Bir necha oydan keyin tibbiy ko'rikka borganida shifokorlar unga sog'aya boshlaganini aytishibdi. Opada yana hayotga umid uyg'ondi. Iqrorda gap ko'p. Bu voqeani barchaga ibrat bo'lsin deb yozdim.
toki bugungi mehr-muhabbat kamayib, insoniy hissiyotlar yo'qolib borayotgan bir vaqtda odamlar bir-biriga yomonlik qilishdan va tilashdan tiyilsin. Chunki o'zgaga otilgan tosh o'zingizga o'qdek bo'lib qaytib kelar ekan. Uning jarohati osonlikcha bitmaydi. Muallif Manzura Bekjonova.